124 разноширокий diskalarda, 104 motorda, 338 ming пробег da. 320 ming. 320 ming, 330 ming пробег da. Aka, narxi qiziq hammaga. Nechi pul qilib beramiz? Bo'ladigan, sizni подписчик laringizga 6,5 ming taqalib qo'yamiz. 6,5 mingdan qo'yib yuboramiz. Akalar, nima deysizlar o'zinglar, arzon yoki qimmatmi? Kommentariyada fikringlarni yozib qoldiringlar, layk, подписка bosib qo'yinglar. Bizaga подписка bosmasdan kuzatayotganlar bor ekan, yana qaytadan aytyapman, подписка bosib qo'yinglar. Mana shunaqa arzon mashinalar sizlar uchun qo'yamiz tayyor. Mana, волчок qilib olsanglar bo'ladi, 120 tayyor, proyekt uchun kerak bo'lsa qilib olsanglar ham bo'ladi. Avtomat коробка, 104 motor turibdi, aka, bunda. Ha, 104 motor turibdi. 3 2. 3 2. 6 silindr. 6 silindrli. Diskalarni o'zini nechi pulga taqqansiz, aka? Aka, 1000 so'mlik diska o'zim 500 dollarga olganman. 1000 so'mlik diska o'zi. Mashinani hech qanaqa ishi yo'q, ходовой motor. Yo'q, hech qanaqa ishi yo'q. Endi mayda ichida o'zi uchun марафет qilib qarab oladi. Ha, o'zi uchun qarab oladi. Разноширокий diskalar, salon holatlari ham аккуратно. Шумка bo'lgan. Шумка bo'lgan, hamma yog'i аккуратно, bemalol uydagilarni olib yursanglar bo'ladi. Qo'yilgan. 30 ming yurilgan, motor qo'yilgan. Ha. Mashina haqiqatda zo'r ekan, haqiqatda o'tirib. O'zim haydab ko'rdim, hech qanaqa ishi yo'q. Xudo xohlasa olasizlar, o't betiga nomiga qarab olsanglar bo'ldi. Tayyor proyekt. Olinglar, maza qilib haydanglar, olib kelib.